Assalomu alaykum, qadrli, go'zal va dilbar bekajonlar. Avvalambor kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga homiladorlikning 9-chi haftasi haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Qani bo'lmasa boshladik. Homiladorlikning 9-chi haftasi bo'yida bo'lgan kundan boshlab taxminan 7-chi haftani tashkil etadi. Tuxum hujayraning urug'langani aniq kunini belgilash qiyin bo'lgani tufayli bo'yida bo'lgan paytdan boshlab 6 hafta ham, 9 yoki 8 hafta ham o'tgan bo'lishi mumkin. 9-chi akusherlik haftasi homiladorlik holatining 3-chi oyini boshlab beradi. Albatta, atrofdagilarning hammasi ham tanangizdagi tashqi o'zgarishlarni seza olmaydi. Buning ustiga kayfiyatingiz tez-tez o'zgarib turishining asl sababini tushunishmaydi. Gap nimada ekanligini faqat erta boshlanuvchi toksikoz oshkor qilib qo'yishi mumkin. Lekin ne baxtki, u ham hamma homiladorlarda uchrayvermaydi. Biroq ayol 9-chi haftada o'zidagi homiladorlik boshlanganligiga ishora qiluvchi muayyan alomatlardan kelib chiqib, o'z holati haqida allaqachon xabardor bo'lgan bo'ladi. Ehtimol bu vaqtga kelib u akusher ginekolog huzuriga tashrif buyurishga ulgurgan yoki homiladorlik bo'yicha hisobga turib bo'lgandir. Endi homiladorlikning 9-chi haftasida nimalar ro'y beradi shu haqida gaplashsak. Homiladorlikning 9-chi haftasida ayol organizmida bir qator o'zgarishlar ro'y beradi. Agar sezgan bo'lsangiz, sizga xushbichim keladigan ko'ylagingiz bel qismi torayib qolgan. Lekin tashqaridan qaraganda atrofdagilarga homiladorligingiz sezilmasligi mumkin. 9-chi haftada bachadon hajman biroz kattalashgan, devorlari esa sal-pal cho'zilgan bo'ladi. Teri cho'zilishi oqibatida paydo bo'lishi mumkin bo'lgan tilim-tilim atrofik chandiqlarning oldini olish uchun yaxshi bir krem sotib olishni hozir ayni vaqti. Kremlar tarkibida A va E vitaminlari yetarli miqdorda bo'lsa, yanada yaxshi. Endi homiladorlikning 9-chi haftasidagi sezgilar haqida gaplashsak, mazkur muddatda siz vazningiz biroz tushishi mumkin. Bu homiladorlikning birinchi yarmida toksikoz rivojlanishi bilan bog'liq bo'ladi. Bu ko'ngil aynish, qusish, ovqat isi va avvalgi yoqimli bo'lgan atir-upa hidlariga ta'sirchanlik kabi yoqimsiz simptomlar bilan tavsiflanadi. Shuning natijasida ishtaha yo'qoladi va biroz vazn tushadi. Lekin agar oxirgi 2-3 hafta ichida sizni toksikoz qiynamagan bo'lsa, vazningiz asta-sekin orta boradi. Nima bo'lganda ham bu vazn oshishi hozircha sezilar-sezilmas bo'ladi. Ushbu muddatda ayolda tez-tez toliqish, boshni keskin burish yoki tana holatini o'zgarishi sababli bosh aylanishi holatlari sezilib turishi mumkin. Hushdan ketib qolishning oldini olish maqsadida o'zingizni juda-juda ehtiyot qiling. Mazkur muddatda yaqqol namoyon bo'ladigan homiladorlikning subyektiv alomatlaridan biri sut bezlarining birdan kattalashishi va shishib chiqishi desa bo'ladi. Shu tariqa sizning organizmingiz kelajakdagi ko'krakdan sut emizish jarayoniga tayyorgarlik ko'ra boshlaydi. 12-chi haftaning boshiga kelib, ko'krak to'liq bir razmerga kattalashishi mumkin. İlk bor tilim-tilim atrofik chandiqlar paydo bo'lishining ehtimoli yuqori. Endi homiladorlikning 9-chi haftasida homilaning ahvoli haqida gaplashsak, eng asosiysi shu bo'lsa kerak menimcha. Qani boshladik. Homiladorlikning 9-chi haftasida homila bosh miyasining faol rivojlanishi davom etmoqda. U 2,5 pallaga ajralib bo'lgan va endilikda esa harakatlar koordinatsiyasiga javob beruvchi kichik miya bo'limi shakllanishni boshlaydi. Muskullar rivojlanib o'sadi. Qo'l oyoqlar bir qadar yo'g'onlashadi. Endi homilaning harakatlari yanada koordinatsiyalangan bo'ladi. Lekin siz buni sezmaysiz. U qo'l va oyoqchalarini qimirlatishni boshlaydi. Qon bilan ta'minlash tizimining ko'proq rivojlanganligi hisobiga homilaning qo'llari oyoqlariga nisbatan rivojlanishda oldinroq yuradi. Qo'llardagi barmoq uzayadi. Avval ular orasida bo'lgan pardalar endi yo'qolib boradi. Kaftlar shakllanadi. Homiladorlikning 9-chi haftasida homilaning orqasi bir qadar rostlanadi va dum yo'qoladi.
Endi jinsiy hayot haqida ma'lumotlar berib o'tsak, agar moneliklar va homiladorlikning uzilib qolish xatari, ya'ni homila tushish xavfi mavjud bo'lmasa, siz mazkur muddatda jinsiy hayotni davom ettiraverishingiz mumkin. Jinsiy aloqa homiladorlikning dastlabki haftalarida taqiqlanmagan, lekin har holda undan tiyilib turgan ma'qulroq biroz. Homiladorlikning 9-chi haftasida bachadonning tonusi oshishi tufayli undan qon ketishi rivojlanishiga olib kelishi mumkin. Nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Agar homiladorlikning 9-chi haftasida birdaniga to'q rangli yoki jigarrang ajralmalar kelsa, jinsiy aloqani to'xtatib turish lozim. Bu holda ginekologning maslahatini olish tavsiya etiladi. Oqimtir va sarg'ish ajralmalar me'yordagi oddiy holdir. Homilador ayolning oziqlanishi. Homilador ayolning taomnomasiga alohida e'tibor qaratish lozim. Erta toksikoz ta'sirini hisobga olsak, qabul qilinadigan taomlar assortimenti anchagina qisqarib ketadi-da. Ovqatlanish endilikda haqiqiy muammoga aylanishi mumkin. Siz deyarli har bir ovqatdan behuzur bo'lishingiz va ayni vaqtda muayyan turdagi mahsulotlarga nisbatan ishtiyoqingiz oshib ketishi mumkin. Oz-ozdan, lekin tez-tez ovqatlangan ma'qul. Bu ko'ngil aynishini yengishga va organizmga oziq moddalarining kelib tushishiga yordam beradi. Bu ayniqsa kunning birinchi yarmiga tegishlidir. Sababi, toksikoz ko'pincha ertalabki soatlarda qiynaydi. Oddiy nonushtangizni 2-3 ta alohida porsiyalarga ajratib, bir necha qismlarga bo'lib yegan yaxshiroqdir. Shunda siz uchun ham, farzandingiz uchun ham bu davr osonroq kechadi. Sizga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Yana bir o'zimdan tavsiyalar aytib o'taman, 2 dona. Agar homiladorlikda Qur'on tilovat qilinsa, Qur'on o'qib berilsa homilaga, bu kelajakda bolalik chaqaloqning bolaligi, ya'ni kichik davridan boshlab spokoyni, yig'lamaydigan, yuvosh bo'lishiga va ayniqsa aqlli bo'lishiga yordam beradi. Yana bir narsa, homiladorlik paytida ilm-fan bilan shug'ullanishning ayni vaqti. Agar bu ish bilan oldin shug'ullanmagan bo'lsangiz ham, hozirda shug'ullanishingizni tavsiya qilaman. Sababi, bu bolangizni kelajakda aqlli, bilimdon, ayniqsa olim bo'lishi uchun yordam berishi mumkin. Shuning uchun ilm-fan bilan ham shug'ullanishingizni tavsiya qilaman. Xayr, salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.